بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيز يرداشلار، برشامزگه معلوم كي الله سبحانه وتعالى بغن برشالالمزن سنودن اتكزيك كرلگه بزلرگه بردك امتحان كيلگرلگه هيچ كم كسر ايماز. الله تعالى بزن بو آنلرده ایمانمزن sabrimizni, taqvoyimizni sinayapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana shu karantin holatida uyda qolishimiz bilan ko'p narsalarni tafakkur qilyapmiz, tadabbur qilyapmiz. O'tgan hayotimizga bir nazar tashlayapmiz. Albatta musulmon odam bunday sinovli, imtihonli damlarda ham buni ham yaxshiligini izlaydi. Bundan ham xayrni izlaydi. Shunda iymonning salomatligi, iymonning halovatini topishga inshaalloh erishamiz. الله سبحانه وتعالى قرآن كريم آيات لرد أستعيذ بالله والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين صدق الله العظيم. الله حقيقي يحسب بندلرنا، حقيقي محسن بندلرنا، حقيقي إحسان صوابقه إرشقن بندلرنا إن جزال صفاتلرنا بيان قلب قيدهش مرحمت قلده. بز يقارد تلاوت قيان آياتنين معناسي مزمونه ماهيتنه أورغنب كورغن بلسك biz ko'p narsaga erishamiz inshaalloh. Alloh taolo oyatida marhamat qilganidek, g'azablari kelganda ichlariga yutadigan, jahllarni ichiga yutadigan, odamlardan o'tgan xato, kamchiliklarni, nuqsonlarni kechiradiganlar naqadar yaxshi insonlarki, Alloh ana shunday go'zal, muhsin bandalarni yaxshi ko'radi deb Alloh taolo marhamat qildi. Demak, g'azabni ichiga yutish, odamlardan o'tgan xato, kamchiliklarni kechirib yuborishlik bu Alloh taoloning huzurida maqtalgan bandalar qatorida bo'lishiga sabab bo'lar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga bir kishi keldida, "Allimni shay'an va la tuksir." Ya Rasululloh, menga bir narsani o'rgating, u qiyin amal bo'lmasin va men shu amal bilan jannatni topay dedilar. Shunda Rasululloh g'azablanmadilar. U yana savolini takroran dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam esa g'azablanmadilar. Demak, biz qachondir g'azablanib, xo bilib, xo bilmasdan qaysidir yaqinlarimizga, qo'shnilarimizgami, qarindoshlarimizgami, yori do'st birodarlarimizgami, ahli ayol farzand zurriyotlarimizgami, agar farzand bo'lsa-chi, mehribon ota-onasi yoki yaqinlariga yetkazgan ko'ngil ozorlik, dil ozorligi uchun uzr so'rashni unutmaylik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qaysi bir mu'min bilan ana shunday uzr manzur qiladigan bo'lsa, hatto ular qo'lini olib bir-biridan ajraguncha birinchi uzr so'ragan kishining gunohlari tez to'kilishini Rasululloh bayon qildilar. Qarang, dinimiz naqadar go'zala, Alloh subhanahu va taolo o'zi bir insonga yetkazilgan zarar uchun so'raydigan ishida, asli bu isloh ham, bandalarning o'rtasini isloh ham bandalarning o'zi uchun, lekin bunda ham naqadar musulmon uchun foyda, naqadar ajr mukofot bor ekanligini dinimiz bayon qilyapti. Azizlar, bugungi kundalik hayotimizda ba'zan sabrsizlik qilib, bugun men ko'chaga chiqmasam bo'lmaydi, men ko'chada yurishim kerak deb ana shunday belgilangan tartibni buzish ham musulmon uchun yarashmaydi. Chunki Alloh subhanahu va taoloning marhamati, Alloh subhanahu va taoloning rahmati mu'minlarni o'zlarini ustilaridan turgan rahbarlarga chiroyli, go'zal itoat qilishimiz bilan, ularni so'zlariga quloq tutib, mana shu aytganlarga amal qilishimiz bilan bo'lishini yodimizdan chiqarmaylik. Hukumat rahbarlarimiz bugun uyda qolishlikni, uyda o'tirishlikni bizga topshiriq qilyaptilarmi? Bunga amal qilishimiz vojib bo'ladi. Chunki mana shunday karantin vaqtida kasalni yuqtirib olish emas, balki o'zida kasallik belgilari sezilgan insonlar boshqalarga yuqtirmaslik ham vojib ekanligini mana dinimiz ko'rsatmalari bizlarga bayon qiladi. Bugun uyda qolishimiz bilan faqat keraksiz narsa bilan vaqtni o'tkazish emas, balki Alloh taolo omonat qilib bergan farzandi zurriyotlarimiz, ahli ayol juft halollarimiz bilan va xonadonimizdagi keksalar bilan muomalamizni go'zal qilishimiz ayni muddao bo'ladi. Dinimizni ko'rsatmasi ham shu bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan oyat, Luqmon surasidagi oyatda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki, "Sa'id billah va sohibuhuma fid dunya ma'rufa."
dunyo hayotida ota-onangizga yaxshilik qiling, dunyoda ham yaxshilik qiling degan mazmundagi oyatni ma'no berib, Qurtubiy rahmatullohi alayhi shunday ma'no beradilarki, tafsirlarda dunyoda ota-onaga qilinadigan yaxshilik ularni oldida suhbatlashib o'tirish uchun vaqt topishlik degani. Demak azizlar, unutmaylik, bugun bu vaqtni Alloh bizga beryapti. Alloh subhanahu va taolo yurtimizni tinch, xalqimizni farovon va bunday musibatli va bunday imtihonli onlardan, sinovli onlardan go'zal o'tishimizda yaratganning o'zi yordamchi bo'lsin. Va oxirgi iltimosimiz, Alloh subhanahu va taolo ana shunday bizlarga jannat mo'min yurtda bizga mana bunday sinovni beryaptimi? Go'zal sabr qilishni barchamizga nasib aylasin.